Assalomu alaykum. Qadrli kuzatuvchilar yoki kelajakda nasib bo'lsa YouTube'ga qo'yaman. Ko'raman bu videoni, Xudo xohlasa nasib qilsa. Necha yildan keyin hozir 2026-yili 21-mart kuni havo juda ham go'zal, juda ham yoqimli, boshda charaqlab chiqqan, o'ta go'zal holatda mazza. Hop, Bunyodkor shoh ko'chasidan yurib ketyapman. Mashinalar o'ta ko'p. Milliy bog', Adiblar xiyoboni. Uyda kelib yotmasdan ertalab avvalidan chiqdim. 1 soatda keldim. Mana shu yergacha necha kilometr? 10 necha kilometr adashmasam. Rahmat e'tiboringiz uchun. Navbatda ertalabki sayr ob-havo juda go'zal. O'zi ertalabdan peshkom yurib turish kerak ancha. Qancha ko'p yursa shuncha yaxshi. Sog'lik uchun ham tetik bo'ladi. Rahmat hammalaringizga.